biz neyron hujayrasining anatomiyasini yaxshi o'rganib olgan edik qolaversa biz membrana potensiallari haqida ko'p ma'lumotlarga ega ham bo'ldik masalan neyron anatomiyasiga yana bir bor to'xtaladigan bo'lsak bitta neyron hujayrasi soma ya'ni hujayra tanasidan tashkil topadi mana shu somadan bir qancha kalta o'simtalar o'sib chiqadi mana shu kalta o'simtalar dendritlar deyiladi keyin ma'lum bir joyga kelganda neyron hujayrasining mana shu soma qismidan uzun dum shaklidagi akson o'sadi ya'ni akson hosil bo'ladi akson hosil bo'ladigan joy esa akson tepaligi deyiladi ma'lum bir uzunlikka yetgandan keyin akson o'zidan kalta mana bunday bir qancha tarmoqlarni hosil qiladi mana shu tarmoqlar akson oxirlari deyiladi demak umumiy tarzda umumiy tarzda neyron hujayrasining tuzilishi mana shunday bo'ladi endi membrana potensiallari haqida biz nimalarni o'rgandik tinchlik potensiali harakat potensiali yoki elektrotonik potensiallar haqida biz yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'lib oldik endi keling ushbu videoda biz neyron anatomiyasi va mana shu membrana potensiallari haqidagi bilimlarimizni umumlashtiramiz ya'ni bitta neyron hujayrasida qanday qilib potensiallar o'zgarishlarga uchraydi va qanday qilib bu signalning o'tkazilishiga ta'sir qiladi mana shularni o'rganib chiqamiz tasavvur qilamiz mana bu neyron hujayrasi boshqa neyron hujayralari bilan ham tutashib ketgan masalan bosh miya hujayralari bo'lsa bular bitta dendritning oldida de, mana shu qismda boshqa neyron hujayrasi ham boshlangan bo'lishi mumkin masalan mana shu joyda boshqa bitta neyronning mana bu akson oxirlari bo'lgan bo'lishi mumkin demak bir qancha neyron hujayralari tutashgan holatda bo'ladi mana bunday ular tutashib turadi va ular biridan ikkinchisiga turli xil signallarni turli xil ma'lumotlarni o'tkazib beradi xo'sh mana shu dendrit qanday qilib signalni qabul qiladi unda qanday jarayonlar bo'lishi hisobiga signal qabul qilinadi biz bilamiz dendrit signalni qabul qilish vazifasini bajaradi endi qanday qilib unda jarayonlar amalga oshishini unda qanday o'zgarishlar sodir bo'lishini ko'ramiz oldingi videolarda harakat potensialini va elektrotonik potensiallarni o'rganganimizda natriy ionlari ma'lum bir kanallar orqali hujayra ichiga kirishi mumkinligini aytib o'tgan edim demak hozir ham shunday jarayonni tasavvur qilamiz va mana shu jarayon neyron hujayrasida bo'lyapti deb faraz qilamiz demak hujayraning membranasi orqali mana bu joyga ko'p miqdorda natriy ionlari kira boshladi mana shu neyronni agar biz bundan oldingi holatda ya'ni tinch holatda ko'radigan bo'lsak uning membrana potensiali aniqrog'i tinchlik potensiali minus yetmish millivolt atrofida bo'ladi keling yaxshisi buni grafikda tasvirlab qo'yaman mana bunday grafik chizib olaman mana bunday bu joyga millivolt deb qo'yaman ya'ni bu joyda potensiallarni ko'ramiz potensial qiymatlarini mana bu joyda esa vaqtni belgilab qo'yaman ya'ni t hech qancha vaqt o'tgani yo'q ya'ni biz hujayrani tinch holatda ko'ryapmiz u tinch holatda de bo'lsa demak uning potensiali tinchlik potensiali minus yetmish millivoltni tashkil etadi agar unga hech qanday ta'sir ko'rsatilmasa uning mana shu potensiali doimiy ravishda minus yetmishni tashkil etadi demak endi hujayrada ma'lum bir o'zgarishlar boshlandi ya'ni unga natriy ionlari kira boshladi mana shu natriylar dendritlar orqali kira boshlaydi tasavvur qilyapmiz hozir shunchaki demak natriylar kira boshladi lekin bu natriylar biror bir potensialni masalan harakat potensialini yuzaga keltiradigan darajada kuchli emas lekin bitta mana shu joydagi natriy ionlarining potensialini ko'radigan bo'lsak ya'ni shu joydagi kuchlanishning o'zgarishini bu qiymat taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'lishi mumkin birozgina ko'tarilib tushishi mumkin mana bu joydagi qiymat xuddi shunday holat mana bu qismda ham bo'lsa unda ham mana bunday ozginagina ko'tarilish bo'lishi mumkin lekin bir vaqtning o'zida bitta hujayrada bir qancha joyda mana shunday holat boshlansa bir qancha joydan natriy ionlari keladigan bo'lsa bularning ta'sirini hammasi yig'ilib mana bunday kuchli o'zgarishni hosil qilishi mumkin demak kichkina kichkina ta'sirlar birgalikda yig'ilib katta ta'sirni katta potensialni tashkil qilishi mumkin agar mana shu potensial qiymati minus ellik beshdan oshadigan bo'lsa minus ellik besh millivoltdan oshadigan bo'lsa agar u mana bu joyni tashkil etsa mana shu ta'sir minus ellik besh millivoltdan ham yuqori kuchga ega bo'lsa ana bu joyda endi natriy kanallari ochilib ketishi mumkin hozir aynan potensialga bog'liq bo'lgan natriy kanallari haqida gapiryapman bu kanallar ko'pincha akson tepaligida joylashadi mana bunday kanallar bo'lsa aynan natriy kanallari bo'lsa ularning oldida mana bu joyda kaliy kanallari bor deb tasavvur qilamiz mana bunday mana shunday kanallar ko'p miqdorda akson tepaligida joylashadi endi qarang mana bu joydagi potensial ya'ni kuch minus ellik besh millivoltdan kuchli bo'ldi demak ki, bu joyda endi natriy kanallari ochilib ketadi mana bu kanallar ochilib ketadi va ulardan ko'p miqdorda natriy ionlari kira boshlaydi hujayra ichiga mana bunday bo'lib ko'p miqdorda ular kira boshlaydi hujayra ichiga bir vaqtni o'zida juda ham ko'p ionlar kiryapti endi e'tibor bering dastlab mana bu kanallar ochilishidan oldin kichkina mana bu joydagi ta'sirlar akson orqali boshqa hujayraga o'tishga ta'sir qila olmas edi ya'ni ularning kuchi akson orqali boshqa hujayraga o'tishga yetmasdi chunki ularning kuchi kam o'zi ular elektrotonik ta'sirlar elektrotonik potensiallar ta'sirida zo'rg'a ta'sirlarni hosil qilyapti ular to mana bu uzun aksondan o'taman deguncha ularning kuchi tugab qolishi mumkin lekin ular birgalikda ta'sirlarni qo'zg'alishlarni hosil qilib mana bu potensialga bog'liq bo'lgan ionlar kanallarini ochib beryapti natijada ulardan ko'p miqdorda natriy ionlari kiryapti mana shu jarayon natijasida hujayrada harakat potensiali yuzaga kelishi mumkin ya'ni kuchli qo'zg'alish hosil bo'lishi mumkin mana shundan keyingina bitta neyron hujayrasidan ikkinchisiga signal o'tkazilishi mumkin demak mana bu joydagi signal ya'ni qo'zg'alish akson orqali o'tishga tayyor endi savol qanday qilib aksondan signal o'tkaziladi buning uchun demak aksonning o'ziga xos tuzilishi ham talab etiladi masalan tasavvur qiling bizda uzun sim bor va bu sim orqali tokni bir joydan ikkinchisiga o'tkazmoqchimiz ya'ni tok o'tkazuvchi sim mana shu tok o'tkazuvchi sim tokni yaxshi o'tkazishi uchun uning qarshiligi kam bo'lishi kerak qarshiligi kam deb yozib qo'yaman past deyman yaxshisi qarshiligi past endi qarang agar uning qarshiligi kam bo'ladigan bo'lsa uning ichida kelayotgan elektr toki mana bu joyda uning devorlari orqali boshqa narsalar bilan boshqa jismlar bilan ta'sirlashib kerakli manzilga yetmay qolishi mumkin buni oldini olish uchun esa mana bu simlarning atrofida izolyatsiyalaydigan maxsus moddalardan foydalaniladi va mana shu maxsus moddalar yoki maxsus materiallar yuqori qarshilikka ega bo'lishi kerak demak yuqori qarshilik demak mana bu simlar aynan maxsus metaldan yasaladigan simlar masalan bu simlar misdan yasalishi mumkin xullas mana shu qarshiligi past bo'lgan simlarning atrofida ularni izolyatsiyalovchi maxsus modda kerak maxsus jism kerak yoki qoplama mana shu qoplama tokni bir joydan ikkinchisiga to'g'ri yo'nalish orqali o'tishni ta'minlab beradi endi bizga aksonga ham xuddi shunday izolyatsiyalovchi jismlar kerak yoki izolyatsiyalovchi tuzilmalar kerak mana shunday tuzilmalar mielin qobiqlari biz bilamiz melin qobiqlari shivan hujayralaridan tashkil topgan bo'ladi hozir tasavvur qilamiz mana shu joyda melin qobig'i butun boshli mana bu uzun akson ustini qoplab olgan bo'lsin ya'ni u hech qanday bo'laklarga bo'linmagan yaxlit holda aksonni ustini butunlay qoplab turibdi agar mana shunday tuzilmali bo'lganda bu melin qobiqlar signalning o'tishiga qanday ta'sir qilardi endi qarang mana bu joyda signal turibdi u mana bu joydan o'tishi uchun juda ko'p masofani bosib o'tishi kerak bo'ladi mana bu mielin qobiqlari aksonni butunlay tashqi tomondan izolyatsiyalab turibdi va signal faqatgina akson orqali o'tishga majbur bu yo'lda ular ko'p qarshiliklarga uchraydi elektrotonik potensialni ko'rganimizda mana bu zaryadli ionlar ma'lum bir joylarga borgandan keyin ularning harakati susayishini biz ko'rgan edik hozir ham elektrotonik potensial elektrotonik qo'zg'alish hosil bo'ladi lekin bu joyda mana bu signalni kuchaytiruvchi hech qanday tuzilma yo'q endi qarang demak meelin qobiq yaxlit bo'ladigan bo'lsa butun boshli uzun aksonni butunlay qoplab oladigan bo'lsa demak signal to'la to'kis mana bu joyga ya'ni terminalga akson oxiriga yetkazib berilishi qiyin bo'ladi juda ko'p energiya sarfi hosil bo'ladi qolaversa signal to'liqligicha yetkazib berila olmaydi endi nima qilish kerak mana bu miyelin qobig'i mana bu miyelin qobig'i butunlay emas bo'g'im bo'g'im hosil qilgan holatda aksonning ustini qoplab turishi kerak hozir mana shunday tuzilmalarni hosil qilib chizib qo'yaman demak meelin qobiqlari mana bunday bo'lak bo'lak bo'lib aksonni o'rab tursa ularning orasida bo'sh joylar bo'lsa signalning o'tishiga butunlay boshqacha ta'sir qiladi masalan keling yozib qo'yay birinchi melin qobiq demak melin qobiqlari mana shunday bo'lak bo'lak bo'lib joylashar ekan hozir aynan shu holatni ko'ryapmiz mana bu oradagi bo'shliqlarda esa akson membranasi to'g'ridan to'g'ri tashqi muhit bilan bog'langan holatda bo'ladi ya'ni uning ustida hech qanday mielin qobiq bo'lmaydi mana shunday bo'g'imlar mana bunday bo'g'imlar mana bu bo'g'im mana bu bo'g'im xullas mana shu bo'g'imlar ranviye bo'g'imlari deyiladi ranviye bo'g'imi mana shu bo'g'imlarda akson membranasi tashqi muhit bilan bog'langan holatda bo'ladi endi qanday qilib bu signalning o'tishiga ta'sir ko'rsatishi mumkin tasavvur qilamiz mana bu joyda ionlar sekin astalik bilan akson ichida harakatlana boshladi ularning ustida mana bu melin qobiq bor demak ular hech qayerga chiqib keta olmaydi mana shu joyda ular bir biriga urilib bir birini itarib turlicha harakatlarni amalga oshiradi va mana shunday qo'zg'alishlarni amalga oshirgan holatda mana bu joyga ge yetib keladi mana bunday aynan shu joyga ge kelganda tasavvur qilamiz potensialga bog'liq bo'lgan bizda kanallar bor demak mana shunday potensialga bog'liq bo'lgan kanallar mana bu natriy kanali bo'lsa mana bu kaliy kanali aynan mana shu joyga ge yetib kelganda bu joydan yana ko'p miqdorda ionlar almashinuvi sodir bo'lib signal yana kuchaytiriladi mana bu joygacha yani yana kamayib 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 keladi yana kuchayadi chunki mana kılıb, karen, bu joyda yana kanallar bor mana bu joyda yana kamayib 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 keladi yana kuchayadi yana kamayib keladi va oxiri mana shunday qilib akson oxiriga yetib oladi endi qarang bu joyda signalning sarfi kam bo'lyapti chunki signal endi kamaymoqchi bo'lsa yana kuchaytirilyapti kuchaytirilib yana sekin kamayib kelyapti yana kuchaytirilyapti yana kamayyapti yana kuchaytirilyapti mana shunday qilib signal deyarli hech qancha sarflanmasdan turib butunligicha akson oxiriga yetkazib berilyapti akson oxiriga yetib kelgandan keyin esa bu signal boshqa hujayraga yetkazib berilishi mumkin bo'ladi demak bizda hozir mielin qobiqlari signalni boshqa joyga tarqab ketmasligini oldini olyapti lekin ular o'rtasidagi bo'g'imlarda bizga kerak bo'lgan mana bu membrana kanallari bor aniqrog'i ion kanallari mana shu ion kanallarida signal yana kuchaytirilyapti yana avvalgi holatiga keltirilyapti va yana akson bo'ylab jo'natib yuborilyapti mana shunday qilib signal sekin astalik bilan akson oxiriga yetkazib berilyapti mana shunday signalning harakati saltator o'tkazuvchanlik ham deyiladi demak biz hozir saltator o'tkazuvchanlikni ko'rdik mana bu joyga yozaman saltator o'tkazuvchanlik ba'zi bir holatlarda yoki ba'zi bir manbalarda sakrab o'tkazuvchanlik yoki sakrab o'tkazish ham deyiladi nega saltator nega sakrab o'tkazish deyilyapti saltare so'zi lotinchada aylanib sakrash yoki joyda turib sakrash degan ma'nolarni bildiradi demak bu joyda signalning o'tishi xuddi sakraganga o'xshayapti şey sekin kelyapti bitta sakrayapti yana sekin kelyapti yana sakrayapti mana shunday qilib signal avvalgidek kuchli holatga keltirib olinib akson oxiriga yetkazib berilyapti mana shunday qilib neyronlar o'rtasida signal almashinuvi sodir bo'ladi demak aksonning ustida melin qobiqlarini bo'lishib signalni boshqa joyga tarqab ketmasligini oldini oladi ularning o'rtasida bo'g'im bo'lishi esa mana shu qismlarda signalni kuchaytirishga xizmat qiladi